Bugungi sotiladigan xonadonimiz, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Salon Красота yanida joylashgan 4 qavatli binamizni 3-qavatida yangi ta'minlangan jihozlar bilan kvartirani sotib chiqdi. Bu tam облгаЗ ni chorrahasidan kelsak ham, Murod Bozor chorrahasidan kelganda shu yerdan o'ngga qayrilamiz. Yo'lni bo'yida joylashgan yana suv filtri yanida bo'ladi. Bu Mir Kafe, Salon Красота, Dehqon bozor, Transgazga ketadigan yo'l, односторонний yo'l. Xullas, joyimiz ikkilamchi bartiram bor, mulk egasi bilan bemalol aloqa chiqarishadi. Obunachilar esa yana tashqi muhitlarni kuzatib, ichki muhitlarni kuzatib o'tsak. Xullas, основной bu yerda мединститут o'qiydigan talabalar uchun qulay shundan ijara olib o'tdilar hamda sotib olib o'tdilar. Bu tomon yana мединститут Xorazm Palas yanida. Shu yerdan qayrilamiz, misollarni batafsil tushuntirib o'tsak. Obunachilar, kvartalni to'liq tushuntirsak, главный ishdan o'zgargan, ko'cha tarafi damir, ichoni MDF. Oyoq tellari kafel bo'lgan, 60-60 kafel. Otasi xiyli obur bilan потолок larimizga fonda to'shaklar qisilgan, joyimiz tayyor, to'g'ri дом. Ikkilamchi kredit qilsa ham bo'ladi, naqd pula. Shunda bino 4 qavatdan tashkil topgan, 3-qavatida 44 metr kvadrat. Mulk egasi bilan bemalol bog'lanaversa. Bu xonamiz mehmonxonamiz, verandasiga ega, pardalar qo'yilgan. Разводка lar, simlar hamma montajlar o'zgargan. O'ng tarafimiz chap tomonda alohida разводка lar, do'limsa televizor uchun. High-tech variantda ishlar qo'yilgan. Hamma xonasini, ben xonasini ham, bu xonasini ham ishlar qo'yilgan ekan. Oynalar 100% o'zgargan. Bu спальня miz, obunachilar, fonda включатель larimiz, mana подоконник larimiz ham bor, radiatorlarimiz chiroyli akva alyumin plastikdan qo'yilib o'tilgan. Shunda bu xonamiz спальня miz, aytib o'tgandek, yana ishlari ikkilamchi qilsam bo'ladi. Barter bor, bir xona, ikki xona mulk egasi bilan o'zi ham savdo qilaversa. Санузел larimiz yana mumtozlarimiz. Eshiklar yana plastikdan ko'rib o'tirgan ekan. Endi Monex firma двухконтурный котёл imiz. Bu yer ham oynasi o'zgargan, oshxona, кухня lar qo'yilgan. Ishlatilmagan, unda gaz plitasi ham yap yangi. Yana Vesta firmaniki. Bu yerimizda yana kir uchun alohida точка tashlab o'tilgan. Shunda kimga qiziq bo'lsa, kelasizlar, ko'rasizlar, obunachilar, bizdan savdo qilaversa. Narxini ekranlarda yozib qo'yamiz, mulk egasi bilan bog'lanaversa. 44 metr kvadrat, 3-qavat, ikkilamchi barter bor. 90 438 80 70 bilan aloqa chiqadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.